Ushbu loyiha Xalq banki Izboskan universal BXM hamda Andijon viloyati Izboskan tumani Urganchi MVS 177-konturda amalga oshirildi. Bu yer maydoniga lavanda dorivor o'simligi ekilgan. Yer maydonimiz katta yo'l bo'yida joylashgan. Bir tomoni tutzor, ikkinchi tomoni terakzor bilan o'ralgan. Yer maydonimiz 15 gektarni tashkil etadi. Uzunligi 528 metr, eni 376 metrni tashkil etadi. Bu yerga lavanda qovul o'simliklari maslahati cheklangan jamiyati biriktirilgan. Yer maydonimiz 100 ta lotga bo'lib berilgan. Har bir lotimiz 15 sotidan iborat. Lavanda o'simligi eng so'nggi texnologiyalar asosida ekilgan. Har hafta sug'orish ishlari va dorilash ishlari olib borilmoqda.